Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammed ve ala alihi ve ashabihi ecma'in. Allahümme la sehle illa ma cealtahu sehlen ve ente tec'alul hazne iza şi'te sehlen bi kudretike ya erhamer rahimin. Amma ba'd. Esselamu aleykum ve rahmetullahi teala ve barakatuh. Aziz braderler, kadirli hamdarslar, aka uka, opa singillar, bugun Al-Fiqhul Akbar nomli büyük imomimiz Abu Hanifa rahimahullohning asarlarining sharhi borasida ketayotgan darsimizni navbatdagi 31-chi darsini davom ettiramiz. Biz Abu Hanifa rahimahullohning matnlaridan والقضاء والقدر والمشيئة صفاته في الأزل بلا كيف degan joyga kelganmiz. Ya'ni qazo, qadar, mashiat, ya'ni Allohning irodasiga taalluqli bo'lgan, Allohning xohishiga taalluqli bo'lgan mashiat, bular barchasi Allohning sifatlaridan ekanligini tasdiq qilib matnga kiritayaptilar va bular azali sifatlardan ekanligini ta'kidlayaptilar va kayfiyati bila kayf. Biz buni kayfiyatini bilmasligimiz, kayfiyati bizga ma'lum emasligi to'g'risida matnni keltirgandilar. Avvalgi suhbatimizda bunga aloqador gaplarga muqaddimalar yasagan edik. Yana o'shalarni biroz esga olamiz. Chunki birodarlar, bizni e'tiqodimizda qazo va qadar degan rukun bor. Bu rukun xossatan ahli sunna val jamoaning ulamolari, ba'zi ulamolar keng ehtimom bergan, millatga, ummatga buni batafsil tushuntirishga harakat qilgan, ba'zilar qisqa to'xtalib o'tib ketgan, lekin iymonimizning rukuni sifatida barcha ahli sunna ulamolari tasdiqlagan rukun. Chunki ba'zi toifalar qazo va qadarni inkor qilishadi. Mana xossatan mutazilalar, ular o'zlarining aqliy idroklari, aqliy tushunchalarini Qur'on va sunnatning mafhumiga, payg'ambar alayhi salatu vasallam keltirgan dinning asl hujjatiga, daliliga qarshi hujjat qilib qo'ygani uchun odatda qazo va qadarni aqllariga sig'dira olishmaydi. Inshaalloh suhbatni davomida matnlarda ko'ramiz. Lekin shu joyda yana bir zehnlarimizda yangi bir narsa o'rnashishi uchun qayta takrorlashimiz kerak. Nimaga ba'zi ulamolar qazo va qadar masalasiga batafsil kirishishlikni yoqtirishmagan? Chunki qazo va qadar masalasi biz ichida bo'lgan olamning ishi. Biz u qazo va qadarni ichidagi odamlarimiz. Tashqarida bo'lganimizda edi. Tashqaridan turib qazo va qadarni mutlaqo idrok qila olardik. Ha, demak mana bu joyda mana bu gap to'g'ri ekan deya olardik. Biz unday vaziyatdagi odamlar emasmiz. Biz qayerda yashayapmiz? Alloh subhanahu va taoloning irodasi, mashiati, qazo va qadarining ichidagi odamlarmiz. Ya'ni biz bu rolni o'ynayotgan, ichidagi shu rolni yashayotgan odamlarmiz. Demak, bu rol xohlaymizmi, xohlamaymizmi? Alloh subhanahu va taolo yaratgan qazo va qadarning ichida mas'uliyatlik shaxslarimiz. Inkor qilgan odam ham bu inkori bilan butun dunyoni o'zgartirib olmaydi, katta bir yutuqqa erishib keta olmaydi. Tasdiqlagan odam ham hech narsani yo'qotmaydi. Shuning uchun bu masalalarda shayton alayhi lana doim insonlarning fikrini, dunyo qarashini chigal, mantiqsiz, ilmga asoslanmagan gumon, vahm bilan doim chalkashtirishga harakat qilgan. Ilk islom ummatida fikriy teologiya masalasida ajrab ahli sunnadan alohida bo'lgan jamoalar qadariylar. Qadarni inkor qiluvchilar. Shuning uchun bu masalalarga chuqur kirilmaydi. Ba'zi ad-darku an idrokil idroki idrokum. Ha, masalan shunga o'xshagan gaplar. Alloh subhanahu va taoloning sifatlari, Haq subhanahu va taoloning zoti to'g'risida
Bilmeyman deyiş en katta bilim. Mana şu noktayı nazardan ulamolar bu masalalarga juda katta kirishmagan. Bizda hozir asosan summastava alal arsh fis samo nuzulur rob kabi kalimalar atrofida ixtilof qilishadi. Vaholanki mana bu kalimalar atrofidagi ixtiloflar tarixda qadimda ahli qadar mutazila karromiya kabi ahli sunna val jamoaga muxolif bo'lgan toifalar tomonidan mana bu qazo va qadarga Allohning irodasi mashiatiga nisbatan ham qo'zg'algan bu shubhalar. Xuddi bugungi kunning hashaviy tushunchasidagi o'zining fahmi to'g'ri emas, lekin Qur'on va sunnatni o'zining noto'g'ri fahmi bilan tushunib olib, muqobilida turgan imomlarimizni, ya'ni o'zini muqobiliga katta buyuk imomlarimizni qo'yib olib, bular xato qilgan deganga o'xshagan tarixda ham Mu'tazila, Hashaviylar, Karromiyalar aynı shu ishni qilishgan. Bugun doira toraydi. Ya'ni ozgina masalalarda bular ixtilof qilishyapti. Masalani kengroq, yuqoriroqdan ilmiy makonat bilan, rivoyat va diroyat bilan, fiqhi bilan nazar soladigan bo'lsak, Hashaviylar bugungi fis samoni qo'zg'ayotgan, Allohga makon isbot qilayotgan, Allohning quli bor deb javorih isbot qilayotganlar, asli qazo va qadar masalasida Mu'tazilalar, Qadariylar qo'zg'agan shubhaning bugungi kundagi vakillari ekanligini ko'rishimiz mumkin. Mana shu sifat to'g'risida gaplashayotgan edik, biz eng oxirgi gapimizda Hazrati Abu Yusuf rahimahullohga nisbatan berilgan savolda to'xtagan ekanmiz. Hazrati Abu Yusuf rahimahullohga o'sha savol berishganda bilmadim deganlar. Bilmadim. Halife savol bergan, u kishi bilmadim deganlar. Sen bu o'tirgan o'rningda, u kishi qoziyul quzot, qozilarning qozisi ilk laqab, ilk mansab bu kishiga berilgan. Bütün qozilar İslam ummatining ichida qozilarning qozisi. Shu kishi bilmadim deya olgan. Ya'ni halife so'rayapti, "Hod bilmadim desam uyat bo'ladi" demaganlar. Bilmadim deganlar. Şunda halife aytgan ki, siz bilişingizge pul alasız degen. Baytul moldan sizge pulunu bilganingiz uchun beryapsiz degen de, o'sha aytganlar, ha, bilganimge nisbatan pul beryapsiz. Agar bilmaganimge nisbatan pul alsam, bütün boyligingizni olib qo'yardim. Deganlar, mana shu masada da to'xtagan ekanmiz. Endi Mulla Aliyul Qori bu Manhur Rawdil Azhar fi Sharhil Akbar degen, fi sharhil fiqhil akbar degan kitoblari. Bu kitobda davom etyaptilar. Bismillahirrahmanirrahim. Va qad karrara al-imamul a'zam rahimahulloh zikral iradati huna tahqiqan likawniha sifatan qadimatan lillahi ta'ala takhassus al-mukawwanati biwajhin duna wajhin fi waqtin duna waqtin va raddan ala al-karramiyyati va ba'd al-mu'tazilati yoki ba'd al-mu'tazilati. Abu Hanifa rahimahulloh yuqorida iroda sifatini alohida zikr qilgan edilar. Allohning iroda, xohish sifatini zikr qilgan edilar. Bu joyda qaytadan takrorlayaptilar. Nimaga? Chunki iroda sifati Allohning qadim sifatlaridan biri ekanligini tahqiqlash, yanada tasdiqlash uchun va mavjud borliqni, ya'ni borliqdagi, koinotdagi, kavniyot, mavjudotlar ichidagi bo'layotgan hodisalarni sekundma sekund, vaqtma vaqt, zamonma zamon Alloh o'zi yaratib, yo'qotib, yaratib, yo'qotib turganligini irodasini yana qaytadan tasdiqlash uchun. Ya'ni bu kitobiy gap, lekin soddaro bugungi tilda aytadigan bo'lsak, birodarlar, bugun ko'zimiz ko'rib turgan yoki ko'rmay turgan bütün borliqdagi mavjudotlarning barchasida Allohning iroda sifati joriy bo'lib turibdi. Bugun biologlar aytadiki, bitta insonda 50 million hujayra o'lib, yangitdan 50 million hujayra tirilib turadi. Hujayrani bilamiz-a, inson tashkil topgan zarra.
Bugün virus haqida gap bo'lyapti-yu. Virus o'sha hujayraning ichiga joylashib oladigan parazit. O hujayraning ichiga joylashib oladi. Sharoit imkoniyat topgan zahoti hujayradan chiqib atrofni pachag'ini chiqaradi-da, unga hujum boshlansa, masalan, antibiotik ichsangiz yana hujayraga kirib oladi. Virus hujayradan pastroq. Hujayra bu insonni o'sha tashkil topishidagi ilk ya'ni zarralari. Endi o'shaning uchun antibiotik moddalarni nima uchun tanqid qilishadi? Chunki antibiotik hujayrani o'ldiradi. Virus nimas? Ya'ni virusni o'ldirish uchun hujayrani o'ldiradi. Mana shu hujayralar, mana shu viruslarning jarayoni, bordi keldisi, hammasi Allohning iroda, mashiat sifati ostida joriy bo'lyapti. Allohning irodasidan tashqariga chiqib ketmaydi ya'ni. Shuni aytmoqchilar. Bunga yana batafsil to'xtalamiz. Bu gaplari nima uchun keldi? Ya'ni qazo, qadar, mashiat, Allohning irodasi Alloh subhanahu va taoloning sifatlaridan, azali sifatlaridan, bila kayf sifatlaridan ekanligini tasdiqlashlari kimga raddiya bo'ldi? Karromiyalarga raddiya bo'ldi va mutazilalarga raddiya bo'ldi. Xo'p, ular nima degan edi o'zi? Min anna irodatuhu hadisatun. Karromiyalar va ba'zi mutazilalar Allohning irodasi, mashiati, xohishi hodis yaratiladi deyishgan edi. Alloh o'zining irodasini yaratadi deyishgan edi. Ya'ni u mahluq deb gapirgan edi ular. Mana shunga raddiya sifatida yo u mahluq emas. Allohning azali bo'lgan sifatlaridan biz kayfiyatiga yeta olmaydigan, kunhini topa olmaydigan, iymon keltirishimiz kerak bo'lgan sifatlardan. Qazo va qadar ham shu birodarlar. Iymon keltirishimiz kerak bo'lgan va biz ichida yashayotgan hodisalarga taftish qilish oqibatida faqat o'sha iymon keltirgan narsamizning haqiqatiga yetib boramiz xolos. Rosa yetib borsak, to'g'ri yetib borsak, adashib ketsak biz chalkashib qolamiz. Ilmiy asosdan uzoqlashamiz va qazoi qadarda biz inqirozga yuz tutishimiz mumkin o'zimizni fikriy doiramizda. Shuning uchun ilmga, hadis shariflarga, Qur'on buyruqlariga, ulamolarning bizga tushuntirgan yo'nalishiga yurishimiz kerak. Bu nima degani? Masalan, qazoi qadarda Alloh subhanahu va taolo sizni bizga yozgan. Jannati deb yozgan. Mana bu amallarni qilib boradi, jannatga kiradi degan. Aqlli odam nima qiladi? Jannat amallarini qilib boraman, inshaalloh jannatga kiraman deb ketadi, davom etadi. Ahmoq nima deydi? Ha, yozgan bo'lsa yozganda, nima qilsam ham baribir o'sha bo'ladi-da deydi-da, o'zini o'zi aldab, o'zining nafsoniy xohishlariga Allohning irodasini hujjat qilib qo'shtirno ichida ilmsizlarcha Allohga tuhmat qiladi va bu bilan o'zini baloga otadi. Jahannamga ketadi. O'zini kuydiradi ya'ni bu sizga aytayotgan bahonasi bilan u sizni aldayotgan bo'lmaydi. Masalan, namoz o'qi, ibodat qil, ro'mol o'ra, boshqa narsa qil desangiz, nima deydi ba'zilar? Qalbim toza bo'lsa bo'ldi deydi. Bu aslida o'zini aldayapti. U namoz o'qishligi, ro'mol o'rashligi, yaxshi yo'lga yurishligi uni foydasi. Lekin u sizga bahona qilib nima deydi? Deydi, men deydi, qalbim toza bo'lsa bo'ldi deb hujjat. O'zicha dalil qoyim qilib oladi. Bu dalil aslida noto'g'ri o'ringa, noto'g'ri joyga taqqos qilinayotgan bo'ladi. Bularga to'xtalamiz. Birodarlar, bugun biz o'sha bugungi kunimizda bo'layotgan voqealikdagi odamlarning o'zlariga hujjat qilib olib, hatto o'sha musulmonlarni obro'siga tajovuz qiladiganlar ham o'zlariga hujjat qoyim qilib olganlari qo'shtirno ichida. U hujjatlarni hatto shayton ham Allohga nisbatan hujjat qilib ko'rsatganligi, mushriklar ham aynan shu hujjatni, ya'ni qo'shtirno ichida hujjatni Allohga qarshi, Allohning buyrug'iga qarshi ishlatganini o'rganamiz. Ya'ni bu ahli sunna val jamoaga tarixdan bugunga qadar muxolif bo'lganlar ilmga erishmagan. Yo gumonlariga, shaxsiy tushunchalariga yoki o'zlarining xiyla makrlari bilan ishlab chiqqan
tuhmat bo'xtonlarini hujjat deb olib shunga ergashishgan. Karromiyalar, mu'tazilalar ham shunaqa deyishgan. Mu'tazilalarning aksari va amma jumhuruhum fa ankaru iradatahu lish-sharri. Mu'tazilalarning aksarlari yomonlikni Alloh iroda qilmaydi deyishgan. Allohning irodasining tashqarida bo'ladi. Yomonlikni odamlarni o'zi iroda qiladi deyishgan. Qabih ishlarni ham odamlarni o'zi qiladi deyishgan. Hatto yaqulu annahu subhanahu va taala arada minal kafiri wal fasiqi imanahu va ta'atahu la kufrahu va la va ma'siyatahu za'man minhum anna iradatal qabihi qabihatan qabihatun ka khalqihi va ijadihi va huwa mamnu'un va madfu'un bi anna al qabiha huwa kasbuhu wal ittisafu bihi fa 'indahum fa yakunu akthara ma yaqa'u min af'ali al khalqi ala khilafi ma arada Allahu fil bilad. Mutazilalar yomonlikni Alloh xohlamaydi deyishgan. Masalan, kofirning kufrini Alloh undan xohlamaydi deyishgan. Ya'ni Alloh kofirdan ham aslida iymonni xohlaydi, lekin kofir kufrni tanlaydi deyishgan. Fosiqdan, birovga nisbatan fisq jinoyat qilib yurganlardan ham aslida u jinoyatni xohlamaydi. Allohning irodasi undan itoatni, ibodatni xohlaydi. Lekin shaharlarni qarang deydi ular. Shaharlarda buzuqchiliklar bo'lyaptimi? Bo'lyapti. Jinoyat qilayotganlar jinoyat qilyaptimi? Qilyapti. Odam o'ldirganlar odam o'ldiryapti. Shirk keltirganlar shirk keltiryaptimi? Ha. Bularni Alloh ulardan xohlamagan edi. Lekin bularning xohishi zohir bo'lyapti deydi. Mu'tazilalarning aqliga kelgan fikrni qarang. Chunki Alloh qabihni ulardan xohlaganda edi, kufrni ulardan xohlaganda edi, kufrni xohlash kufr bo'lardi degan qoidasi bor. Yuqorida o'tganmiz buni. Biz unda nima degan edik? Alloh taolo kufrni undan xohlamasligi aniq, lekin kufr amalni qilamoqchi bo'lgan odamga yaratib berishligi, unga ham irodasini joriy qilib qo'yishligi o'rtasida farq bor. Ilmiy jihatdan birodarlar, aqida masalalariga, tavhid masalalariga inson o'zining aqliy mantiq tushunchasi bilan ergashishligining o'ta xatarli ekanini mana shu jumlalardan bilib olishimiz kerak. Nimaga? Ulamolar buni tushuntirib bermasa, o'rtadagi nozik farqlarni ajrata olmaydi aksar odam. Keyin noto'g'ri mezon tarozi bilan Alloh subhanahu va taoloning irodasiga, Alloh subhanahu va taoloning buyruq vahiyiga qarshi chiqib qoladi. Endi bundan nima natija chiqdi? Go'yo mutazilalarning fikricha kofirdan Alloh iymonni xohlardi, u kufr keltirib kofir bo'ldi. Demak, Allohning irodasi bilan kofirning irodasi bir-biri bilan urushib, kofirning irodasi Allohning irodasidan g'olib bo'ldi degan tushunchaga boryapti bular. Bu o'ta qabih gap. Bu o'ta xulik gap. Noto'g'ri joydan noto'g'ri narsani tashbih qilish. Xuddi yaratish va Allohning ijod qilishligi masalasida ham shu gapni gapirishgan. Alloh taolo kofirlarni, kufrini yaratmaydi. Fosiqlarning fisqini yaratmaydi deydi ular. Nimaga? Kofirni kufrini yaratsa, uning fisqini yaratsa, unda kufrga rozilik bo'ladi va bu noto'g'ri, Allohga nisbatan noto'g'ri deyishadi. Go'yo yana bunda ham Alloh taolo kofirning irodasidan ojiz degan tushunchani keltirib chiqarib qo'yishadi. Bu masalada davomida keladi, hatto shaytonning tushunchasidan ham mutazilalarning tushunchasi jaholatga o'ralganligini ko'rsatadi ulamolarimiz. Va huwa mamnu'un va madfu'un. Kufrni kofirdan istashligi mamnu'. Qaytariladi, madfu', daf qilinadi. Bunday bo'lishi mumkin emas deydi. Bi annal qabih huwa kasbuhu val ittisofu bihi
فعندهم يكون أكثر ما يقع من أفعال الخلق على خلاف ما أراد الله في البلاد. Misalları şu, şehirlerde, başka joylarda zahir bo'lib turgan küfür, fısklarını go'yo ki Allah Teala ularga kuchi yetmayapti. Ularının iradesi Allah'ın iradesinden g'olibmiş. Bu buzuk gap birodarlar. Uni qo'ying. Bitta oilangizni o'zida ota bo'lib turib, farzandingiz sizni xohishingizga teskari ish qilsa, yoki bir mamlakatning podshohiga teskari ish qilsa fuqarosi, uni jazolaydi. Unga jazo qo'yiladi. Nimaga? Podshohning irodasi g'olibmi? Fuqaroning irodasi g'olibmi? Otaning xohishi g'olibmi? O'g'ilning xohishi g'olibmi? Erning xohishi g'olibmi? Xotinning xohishi g'olibmi? Kim rahbar? Kim rais? Kim podshoh? Kim mulk sultoni? Alloh subhanahu va taolomi? Mutlaq mulk, mutlaq podshohlik Allohga xosmi? Uning irodasidan kofirning irodasi ustun kelmaydi. Mana shu narsani bilganingizdan keyin bunga nima deb aytamiz? Biz aytamizki, Alloh subhanahu va taoloning irodasi uning adolatiga bog'liq. Alloh taolo adolatli zot. Dunyo sababiy hayotida kim nimani ixtiyor qilsa, o'shaning ixtiyoriga ko'ra yaratib beraveradi. Shundan kelib chiqib aytamizki, va iza arafta zalika falil ibadi af'alun ixtiyoriyatun yusabuna alayha in kanat ta'atan va yu'aqabuna alayha in kanat ma'siyatan. Mana shundan kelib chiqib bilamizki biz banda nimani xohlasa, Alloh taolo o'sha xohishiga qarab, uning ixtiyoriga qarab uning xohishini yaratib beraveradi. Yaxshilik qilsa uni mukofotlaydi, unga savob beradi, yomonlik qilsa uni azoblaydi, jazosini beradi. Mana shu mantiq eng to'g'ri mantiq. Ahli sunna val jamoaning aqliy mushohadadagi eng to'g'ri sahih nazar shu. Shu o'rinda bugungi ba'zi hashaviylarning Maturidiy va Ash'ariy mazhablariga aql va mantiq yuzasidan ta'na qilayotganlarga ham raddiyalar berib ketamiz. Ha, aqliy mujodala bilan Mu'tazilalar ahli sunna val jamoaning tushunchasiga hujum qilgan paytida ularning aqliy mujodalasiga qarshi aql bilan javob berishlik zarurati bor edi. O'sha zaruratdan bittasi shu. Kofirdan kufrni xohlamaydi. Aqliy mujodala qilyapti Mu'tazilalar. Shunday ekan kofir kufrni o'zi yaratadi. Alloh taolo kofirdan iymonni talab qiladi, iroda qiladi, lekin kofir kufr keltiradi. Nimaga? Chunki deydi ular, kufrni xohlashlik kufr bu. Alloh taolo kufrni xohlamaydi, iymonni xohlaydi undan deydi. Endi bu aqliy mujodalaga qarshi biz nima deymiz? Ha, unday bo'ladigan bo'lsa, kofirni kufrini Alloh xohlamasa, ya'ni uni yaratib bermasa, unda kofirning irodasi Allohning irodasidan g'olibmi? Yo'q, mana aqliy mushohadaga, aqliy mujohadada sog'lom nazar bilan javob beryapti. Ya'ni Mu'tazilalarga qarshi Maturidiylar gapiryapti. Bir bola chiqib olib, Mu'tazilalar bilan Maturidiylar bir xil deyapti. Mutlaqo kitob ko'rmagan, yarim joydan yarim jumlani to'qib olgan, kesib olgan, shu bilan butun boshli madrasaga, maktabga qarshi tosh otyapti. Ha, aqliy mujodalanga qarshi aqliy mujodala berishdi, lekin davomida dalil keltiramiz Qur'on va sunnatdan. Bu joyda demak nima bo'ladi? Asl sog'lom aqliy mushohada, sog'lom gap nima? Allohning irodasi insonning ixtiyoriy kasbiga ko'ra yo'naltiraveradi. Kofir kufrni xohlasa, u kufrni xohlagani uchun adolat yuzasidan Alloh taolo unga kufrga yarasha narsa yaratib beraveradi. Lekin undan rozi bo'lmaydi, uni kufrga buyurgan bo'lmaydi, unga muhabbat qilmaydi, uni jazolaydi. O'shaning uchun payg'ambar jo'natgan, o'shaning uchun kitob vahiy jo'natgan. Payg'ambar jo'natish, vahiy jo'natishdan ko'zlagan maqsad nima unda? Yo'qolib qoladi. Mu'tazilalarning tupikka kiradigan joyi shu. Sog'lom aql demak Mu'tazilalarning
aqlidagi ishkolni ochadi. La kama za'amat al-jabariyatu yoki al-jabriyatu. Jabri degan toifa bor, jabariylar. Ularni tushunchasida mana ahli sunnaning o'rtada turishligi bir tomondan mutazilalarning fikrlariga qarshi fikriy mujodala beradi, ikkinchi tomondan ahli sunnaning aytgan gapi jabariylarga ham qarshi raddiya bo'ladi. Jabariylar nima deydi? Ular aytishadiki, insonda ixtiyor sifati yo'q deydi. La fi'la lil 'abdi aslan kasban va la xalqan. Bandani kasb jihatdan ham, yaratilish jihatidan ham ixtiyori yo'q. Va anna harakatihi bi manzilati harakatil jamadat. Bandaning harakatlari jamodot, jonsiz narsalarning harakatiga o'xshaydi. La qudrata lahu 'alayha. La mu'assirata va la kasibatan fi maqomil i'tibari va la qasd va la iradata va la ixtiyor degan gap. Ixtiyori bo'lmaydi, irodasi bo'lmaydi, hatto qasd, niyatimiz ham bo'lmasa ekan bizni. Jabriylarning aqidasini qarang. U kasb ham qilmaydi, hech narsaga ta'siri ham yo'q. Xuddi cho'lda yotgan patga o'xshaydi. Shamol kelsa, o'sha shamolga qarab u yoqqa ag'anaydi, bu yoqqa ag'anaydi. Hech bir ixtiyori yo'q. Bugungi zamonaviy tilda aytganda, robot programma kiritib qo'yiladi, bo'ldi, shu programmani qiladi. Demak, u javobgar bo'lmaydi. Do'zaxga tushadigan ham do'zaxga tushaveradi, Allohning xohishi bilan. Jannatga tushgan ham jannatga tushaveradi, lekin jabriylarning aqidasida keyinkining jahannam yo'q. Hamma jannatga tushadi deydi. Bu faqat nafsoniy tushuncha xolos. Va hada batil. Bu botil gap. Lianna nufarriqu bayna harakatil batshi va harakatir rashi. Chunki biz ahli sunna val jamoa batish harakati bilan rash harakatini farqlaymiz. Bu nima degani? Batish inson o'zi tomonidan kuch bilan amalga oshiradigan ishga aytiladi. Rash inson o'zining ixtiyoridan tashqari bo'ladigan harakatga aytiladi. Masalan deylik, batish bu zolimlarning yoki puldor, mulkdor odamlarning yoki biz o'zimizning qo'l ostimizda qilishimiz kerak bo'lgan narsani mahkam ushlashimiz. Masalan, men bu telefonni qo'limda ushlab turibman. Batish bilan ushlab turibman. Qo'limdagi kuch, quvvat telefonni ushlab turibdi. Bu mening ixtiyorim bilan turibdi bu. Ya'ni mening ixtiyorim bilan ushlab turibman. Haq subhanahu va taolo buni ushlab turishligimizni yaratyapti. Tushundingizmi? Endi rash nima desa, harakatur rash insondagi o'zidan ixtiyoridan tashqari harakatlar. Masalan deylik, yuragining necha marta urishligi. Ko'zning o'zi xohlab xohlamaganingiz bilan pirpirab turishligi. O'pkani havo aylantirishligi. Jigarni qonni tozalashligi. Oshqozonning harakatlari, bu rash harakatlar. Undan tashqari inson o'ta qattiq qo'rqgan paytida rangi oqarib ketishligi, tizza oyoqlari qaltirab ketishligi, o'zini ushlay olmay qolishligi. Yugurgan paytida chanqab qolishligi. Bu rash harakatlari. Biz ahli sunna batish harakati bilan rash harakatini farqlaymiz. Batish kuchimiz bilan, o'zimiz ixtiyorimiz bilan qilishimiz mumkin bo'lgan harakatlar bor. Mana bu harakatlarimizdan mas'ulmiz. Rash harakatlarimizdan mas'ul emasmiz. Jabriylar o'sha ixtiyorsiz bo'lgan harakatlarni topib olishib, buni umumiylashtirib, mana shu insonning hamma harakatiga joriy deyishadi. Va ular bu gaplariga Qur'ondan, hadisdan bir qancha dalillar keltirishgan. Men avvalam suhbatlarda aytdim, jabriylar aytadiki, Nabiy sallallohu alayhi va sallamga Alloh subhanahu va taolo g'azotda, jihodda mushriklarga otgan qumlari hammasining ko'zini to'ldirib, tuproqqa to'ldirganda Alloh taolo aytdiki, "Va ma ramayta id ramayta walakinalloha rama." Siz otgan paytingizda siz otmadingiz u tuproqni, walakin Alloh otdi dedi. Mana deyishdi jabriylar. Ko'rdingizmi, harakatul rash deyishdi ular. Insonning ixtiyorida emas-ku.
Siz atmadınız, Allah attı diyepti ki dedi. Metnini doğru okuştu, mananı doğru bir makçı buluştu, mefhumla doğru çıktı, çünkü. Mefhum ne miydi? Mefhum, çünkü şu ki, bu ayet aynen özü Cebrail'lerge karşı raddiye buldu. İbn-i Teymiye rahimahullah ayetediler ki, ahli batılın, ahli bid'atın, senge karşı kiltiriyetken deliliğe yakşı nazar sakin, uşa delili de özüge raddiye buladı. Nimaga? Çünkü ahli bid'at asosan matnni to'g'ri tushunmagan bo'ladi. Matnni to'g'ri tushunmaganligi sababli ahli bid'at adashgan. To'g'ri tushunganda edi adashmasa-da. Bugun ham hashaviylar matnni to'g'ri tushunmayapti. Zavohirni to'g'ri tarjima qilmayapti. Ahli sunna val jamoaning kitoblarini to'g'ri talaffuz qilmayapti. Ma'noni noto'g'ri chiqaryapti, oqibatda adashib o'tiribdi. To'g'ri tushunsa, insof qilsa, to'g'rilikka yuradi. Bu oyatda Jabriylarga qaysi mafhum raddiya bo'ladi desa, va ma romayta, siz otmadingiz, iz romayta. Ay, qachonki otgan paytingizda degan oyat Jabriylarga raddiya. Chunki otish nisbatini Alloh taolo payg'ambarimizni o'zlariga beryapti. Iz romayta, otgan paytingizda. Otishlik ixtiyori sizdaydi. Siz otdingiz. Walakinalloha roma. O'sha siz otgan paytingizda Alloh otdi uni. Ya'ni Alloh yaratdi sizni otgan fe'lingizni. Otishlikka ixtiyor, otishlikka yurishlikka bo'lgan harakat bandadan. Buni yana ham soddalashtiraylik birodarlar. Bugun ijtimoiy tarmoqlarda jamoalar farqli. Turli jamoalar bor. Islom nomidan gapirayotgan jamoalarning ichida mana troll profillar ochib oladiganlar bor. Troll profillarni ochayotgan odam o'zining ixtiyori batish harakati bilan ochadi uni. Va bu harakati bilan ochgandan keyin o'zi tushunmagan, o'zi yaxshi fahmlamagan mavzularda ahli ilmlarga, ilmiy munozara bahslarga haqoratomiz gaplarni kalaka turli narsalarni qilishadi. Bularni qilayotganiga uchun, bunga harakat qilgani uchun Alloh taolo unga imkon beraveradi. Lekin unga kuchi yetmayotgan bo'ladimi Alloh taoloni? Yo'q. Bu ish amalga oshirayotgan odam hayajonlanmasin. Alloh taolo unga imkon beryapti. Uni biroz istidroch qo'yib beryapti. Biroz harakat qilib tursin. Ilmga qarshi Ahli sunna val jamoaning tushunchalariga qarshi bu ig'vo fitna harakatlarini qilib turaversin. Buni Alloh taolo unga yaratib beraveradi. Lekin ilm masalasida yoki birovlarga ma'naviy yoki moddiy yordam berayotgan odamlar ham bular ham harakat qilyapti. Alloh taolo ularni ham harakatlarini yaratib beryapti. Bu joyda farq qiladigan joy nima ekan? Bandaning tarafidan ixtiyor sifatiga tegishli farq bor. Kim yaxshilikni iroda qilsa, kim yaxshilikka qarab qadam tashlasa, Alloh yaxshilikni yaratib beryapti. Kim yomonlikka qadam tashlasa, Allohning adolat sifati bor. Yomonlikni xohladimi, uni qil demadi Alloh taolo. Lekin xohlab, urunib, shuni harakatini qilyaptimi, Alloh taolo uni ham yaratib beraveradi. ونعلم أن الأول باختياره دون الثاني لاضطراره. Biz bilamiz ki batish harakati ixtiyorimiz bilan bo'ladi. Hali aytganimdek, telefonni ushlab turish mening ixtiyorim bilan. Men xohlab ko'taryapman, ushlab turibmiz. To'g'rimi? To'g'ri. Lekin rash harakati mening ixtiyorimsiz. Hozir menda aylanayotgan qon, fikriy ichimizdagi moddalar, misol uchun, bular barchasi bizning ixtiyorimizdan tashqari jarayon. U harakatur rash deyiladi. U bizning majburiyatimiz. Necha marta nafas olishligi, nafas olishligi mening ixtiyorimga bog'liqmi? Yo'q, men xohlasam ham, xohlamasam ham nafas kirib chiqadi. To'g'rimi? To'g'ri. Bu rash harakati. Mana buni ikkalasini biz farqladik. Jabriylarga bu raddiya bo'ldi. Jabriylar
o'sha rash harakatini o'zidangina xulosa chiqarib olishgan. Bu ularning xatolari edi. Batish harakatini bular tushunmadi. Batish harakati bo'lmasa aqliy mantiqqa ko'ra ham payg'ambarga ehtiyoj qolmaydi. Nima uchun payg'ambar keldi? Nima uchun vahiy yuborildi? Nima uchun kitob keldi? Nima uchun bu bandalarga buyruqlar, qaytariqlar keldi? Chunki batish harakati mavjudligi uchun keldi bu. Bizda ixtiyoriy sifatimiz borligi uchun. Endi Jabriylar savol beradi. Aytadiki, hamma narsani Alloh taolo bilsa, hamma narsani Alloh taolo xohlasa, Allohning bilishi, Allohning xohlashligi qat'iy ravishda amalga oshishi kerakmi? Savol beryapti mana. Aqliy mantiq bilan ahli sunnaga yana hujum boshlandi. Men sizlarga suhbatlarimni eshitganlar biladi, ahli sunna val jamoaga bunaqangi fikriy ma'nodagi hujumlar 400-500 yil to'xtamasdan bo'lgan. Bu Maturidiy, Ash'ariy rahimahumullohlarning mujodalalari, ulardan keyingi qolgan shogirdlarning mujodalalari 400-500 yillik umrni sarflangan. Ya'ni buni bitta bahs qilyapman deb yarim soatlik suhbatni ichida Maturidiy, Ash'ariylar adashgan deb ketishlikning naqadar noinsoflik ekanini bildirishini aytayapman. Jabriylarning hujumini qarang. Bugun bor-ku, Alloh taolo hamma narsani bilsa, Alloh taolo har bir narsani irodasi bilan xohlasa, u bo'lish kerak-ku deydi. Demak, peshonamizda nima yozgan bo'lsa, shu bo'ladimi? Qat'iy ravishda bo'ladi. Fe'lning mavjud bo'lishligi Allohning ilmi va irodasiga bog'liqmi? Bog'liq. Rash shunday bo'lgandan keyin ruscha gapirdimmi? Zarari yo'q. Yo, inglizcha gapirdimmi? Ruscha gapirdim shekilli. Demak, Alloh xohlagandan keyin u bo'lish kerakmi? Vojib sifatda bo'lish kerak deydi aqliy mantiq bilan. Shunaqa ekan, Allohning ilmini, Allohning bilishini biz rad qila olmaymiz. Demak, bizni qilgan amallarimiz unga bog'liq, bizga bog'liq emas deydi. Fal javob annahu subhanahu ya'lamu va yuridu anna al-'abda yaf'aluhu aw yatrukuhu. Bixtiyarihi fala ishkal fi hadal maqal. Endi bandaning bir ishni qilish yoki qilmasligini Alloh subhanahu va taolo biladi va iroda xohishi bor uni tepasida. Bunda ishkol yo'q. Bunda hech qanaqa gap yo'q. Alloh taolo biladi, haqiqatda bizni nima qilishimizni, nima qilmasligimizni biladi. Agar bilmaydi desak, Allohning zotiga, sifatlariga jaholat nisbat bergan bo'lib qolamiz. Bu Allohning sifatlariga noloyiq bo'ladi. Ba'zi toifalar Alloh taolo ma'dumni bilmaydi degan ham. Ma'dum degan hali yo'q narsa. Masalan, men kelajakda kim bilan uylanishimligimni hali meni hayotimda ma'lum emas bo'lsa masalan, kim bilan uylanishligimni Alloh bilmaydi deganlar bor. Shunaqa toifalar bor, bugun bor. Turkiyada Abdulaziz Bayindir degan odam bor. YouTube'ga kirib turkchani bilganlar yozib ko'rsin. Abdulaziz Bayindir Alloh bilmaydi degan. Keyinchalik to'piga tiqib qo'yishdi uni ahli sunnalar, keyin tan oldi, gapni aylantirdi, lekin shu tushunchadagi odamlar bor. Qoida shundan kelib chiqqan. Ma'dumni bilmaydi, bildimi u bo'ladi deydi. Albatta bu gap bunda ishkol yo'q. Alloh bilishligi, Allohning irodasi g'olib, buni biladi. Alloh xohlagani bo'ladi. Bunda ishkol yo'q. Lekin tahqiq nima? Va tahqiquhu anna sarf al-abd qudratuhu anna sarf al-abd qudratuhu aw iradatuhu ila al-fi'li kasbun. Bandaning o'z qudrati va irodasini bir fe'lga yo'naltirishligi u tomondan bo'lgan kasb hisoblanadi. Masalan, meni kasbim nima? Men turib namozga qarab yursam, irodam va qudratimni shunga sarflashga harakat qilayotgan bo'laman. Men tomondan bu kasb. Va ijadullohi ta'ala al-fi'la aqiba zalika xalqun. Endi meni o'zimni irodam, qudratim, ixtiyorimni sarflab yaxshi tomonga yursam, buni paydo qilish
Allah subhanahu wa ta'ala tamamından yaratıcı hesaplanadı. Ben bir narsani xohlagan zotim bo'lib qolmaydi-ki, qani meni ixtiyorimda bo'lsa, bütün dünyadaki musulmonlarni bugün mazlumlikdan olib chiqsam. İradam, xohishim bunu xohlayapman. Lekin bo'lmayapti, qila olmayapmanki buni. Nimaga? Alloh taolo buni yaratmayapti hali. Allohning irodasi hali unga bizga, ya'ni mening irodamga bo'yin sinmaydi Allohning irodasi. Allohning hikmati bor. Bu mazlumlar orqali Allohning qandaydir hikmati bor. Kimdadir shahid oladi, kimmidir bu orqali zolimlarni jazolaydi va bu boshqa masalalar kelib chiqadi. Lekin mening irodamni qaysidir kasbga qarab, quvvatim, kuchimni miqdorida yo'naltirsam, bu men tarafdan kasb bu. Mening ixtiyorim bilan joriy bo'layotgan ish bu. O'sha ish yaratilsa, paydo bo'lsa, uni Alloh yaratgan bo'ladi. Mana ahli sunnaning aqliy ma'nodagi mantig'i. Buni dalillari bor, dalilga kelamiz. Fallohu ta'ala xoliqun val abdu kasibun. Alloh taolo yaratuvchidir, banda kasibdir, kasb qiladi. Ya'ni banda, biz kasib deganda bu maxsi etik tikadigan odam tushunmang. Kasb degani bir ishni xohlovchi, shu ishga qarab o'zining qudratini, irodasini yo'naltiruvchi odamga aytiladi. Maktabda o'qisangiz, katta bo'lsang kim bo'lasan desa, siz nima deb javob berasiz? O'qituvchi deb javob berasiz. Demak, o'sha sizni bundan keyingi harakatlaringiz, o'sha ixtiyor, orzu, umid va harakatlaringizni yo'naltirishga bog'liq. Yo'naltirsangiz, borib o'qituvchi bo'lasiz. O'qituvchi bo'la olishligingiz, hayotda buni ko'ra olishligingiz Alloh tomonidan yaratiladi. Xohish, iroda, kasb biz tomonidan qadam qo'yiladi. Tushundinglar deb o'ylayman. وَمَنْ أَضَلُّ مِمَّنْ يَزْعَمُ أَنَّ اللَّهَ شَاءَ الْإِيمَانَ مِنَ الْكَافِرِ وَالطَّاعَةَ مِنَ الْفَاجِرِ وَالْكَافِرُ شَاءَ الْكُفْرَ وَالْفَاجِرُ شَاءَ الْفُجُورَ فَغَلَبَتْ مَشِيئَتُهَا مَشِيئَةَ اللَّهِ سُبْحَانَهُ. Bu mutazilalarga qarshi raddiya. Shu gapni gapirgandan ko'ra ham adashgan odam bormi? Qaysi gapni? Alloh taolo kufrni xohlamadi. İmanını hakladı. Kafir küfürünü hakladı. Ve kafir buldu. Şimdi kafirinin iradesi Allah'ın iradesinden galip bub kaldı. Bu adaşık bu. Bu kadar adaşış bu miydi bu? Yani mutezilelerinin adaşış. Akıl mantığında hem adaşışlığı bizim maturidi ulamalarımız delil keltirişi yaptı. فَاِنْ قِيلَ Mana bu hodirgi ishkolga aytilsaki Alloh subhanahu va taoloning quyidagi oyatini A'udhu billahi minash shaytonir rajim سَيَقُولُ الَّذِينَ أَشْرَكُوا لَوْ شَاءَ اللَّهُ مَا أَشْرَكْنَا وَلَا آبَاؤُنَا وَلَا حَرَّمْنَا مِنْ شَيْءٍ Alloh taolo Qur'oni Karimda mana bu oyatlarni aytgan-ku deyapti. Jabriylar yoki mutazilalar. Nima deyapti? Albatta shirk keltirganlar, mushriklar butga sig'inib o'tiribdi. Noto'g'ri ishni qilib o'tirishibdi va bu mushriklar voy shirk keltirmagan Allohga deyilsa, nima deyishdi? Agar Alloh xohlaganda edi, biz shirk keltirmas edik. Ota bobolarimiz ham shirk keltirmas edi. Biz o'zimizdan o'zimiz biror narsani harom deb olmasdik degan bahonani qiladi mushriklar. Mutazilalar yoki jabriylar bu oyatni dalil qilib ko'rdinglarmi? Alloh xohlagani uchun shirk keltiryapti ular demoqchi bo'ladi. Yoki yana boshqa bir oyat bor. A'ud billahi minash shaytonir rojim. وقال الذين أشركوا لو شاء الله ما عبدنا من دونه من شيء نحن ولا آباؤنا ولا حرمنا من دونه من شيء خد yuqoridagi oyatning ma'nosi lekin biroz qo'shimchalari bor. Mushriklar aytadilarki, mushrik bo'lgan kimsalar aytishadiki, agar Alloh xohlamaganda edi, biz undan boshqaga ibodat qilmagan bo'lardik.
Allah'tan başka hiç kimge ibadet kılmagan bolardik. Biz butlarga ibadet kılıyapmız mı? Demek Allah haklayapti. Deydi müşrikler. Yani ata babalarımız ham fakat Allah'ki ibadet kılgan bolardı. Allah haklaydı ki ular butlarga ibadet kıldı. Ve birar narsani biz özümüzden özümüz Allah haram kılmagan bolsayam haram kılıp olmagan bolardik. Allah haklaydı ki bunu haram kılıp aldık deyişedi. Bana bu ayetin derdi kılışı yaptı. Yine başka bir ayet. Allah Teala ayetedi ki أعوذ بالله من الشيطان الرجيم لو شاء الرحمن ما عبدناهم ما لهم بذلك من علم إن هم إلا يخرسون Rahman Teala hohlamagende idi. Biz undan başkalarga ibadet kılmagan bolardik. Deydi müşrikler. Mana bu ayetlerini delil kılıp bunga nima deyseler dese Allah Teala uz ayette aytibdi ki ma lahum bizalika min ilmin. Bu masalalarda yani kadar masalasida o'zlarining shirk keltirgan amallarini Alloh xohlagani uchun shirk keltiryapmiz deyatganlarda ilm yo'q. Ma lahum bizalika min ilmin. Birodarlar, mana shu oyat juda siz bilan bizni biroz sergak tottirish kerak. İlimsizlarcha oyatlarni, ilimsizlarcha hadislarni kimdandir eshitib olib, buning mafhumini shaxsiy tushunchasi bilan tushunayotganlar o'ta xatarli mavqifdalar. Pozitsiyalari o'ta xatarli. Mushriklarning pozitsiyasiga o'xshaydi. Ular ham ilimsizlarcha bu gaplarni gapirishgan edi. O'zlarini mantiqlari bilan gapirishgan edi. Ularga qilayotgan ishing noto'g'ri, hadisi sharifga ko'ra, oyati karimaga ko'ra, bu oyat va hadislarning mafhumiga ko'ra qilayotgan ishing jinoyat deyilsa, unday bo'lsa mana buchi, unday bo'lsa mana buchi deb o'zlarining mantiqlarini oyat va hadislarga muxolif qo'yishardi. Muxolif qo'yishardi. Bular mushriklar edi. Alloh taolo ularni nima dedi? Mushriklarning eng katta tanqid qilinadigan nuqtasi ilimsizligi idi. Bugun nima deyishyapti? Shaytonni ham ilmi bor, ilm kerak emas, amal kerak deyotganlar mushriklar bilan bir safdagi odamlar, ya'ni bu aynan shu mavzuning doirasida. Alloh taolo ularga nima dedi? Malahum bidalika min ilmin. Ularda ilm yo'q edi. Inhum illa yakhrusun. Ular faqat va faqat gumon qilishayotgan edi. Yakhrusun o'zi gumon qilayotgan, yolg'on gapirayotgan, ilmmas, shakmas, shakdan ham past bo'lgan vahm. 10% haqiqatga o'xshagan joyi bor, 90% yolg'on bo'lgan gaplarga ergashib yuribdi bular. Ilmga ergashmayapti bular. Bu oyatda ikkalasida ham hasr qoidasi bor. Arab tilida balog'atda o'rgatiladi buni. Balog'atda arab tilining bu tuzilish nizomi hasr deyiladi. Ya'ni malahum ularda hech narsa yo'q. Bidalika. Ya'ni mana bu mavzuda hech qanday ilm yo'q. Min ilmin inhum illa yakhrusun. Ular faqat va faqat gumonga ergashibdilar. Shuning uchun men bugun mushriklar haqidagi oyatni Mutazilalar musulmonman deyishgan, Jabriylar musulmonmiz deyishgan, mushriklar keltirgan dalillar orqali o'zlarini haq yo'ldamiz, Alloh xohlagani uchun biz jinoyat qilyapmiz yoki ibodat qilyapmiz, Alloh xohlamasa qila olmaymiz degan gaplarini mushriklarning mezoni bilan qurib olishgan. İlimga qarshi bo'lishgan. Mushriklarning ilmi yo'q edi. Bugun ham ilm haqida kel, bir kishiga tuhmat qilish oson. O'zingni fikring, seni tushunchang, seni mafhuming bilan bir kishini xoin deyishlik bu juda oson, qulay vaziyat bu. Lekin uni isbotlash uchun ilm, shar'iy dalillar, hujjat kerak. Qulhatu burhanakum in kuntum sodiqin. Hujjating bo'lsa keltir. İlmi asosga ergash desangiz, bu masalada haqoratni 2 baravar, 3 baravar orttirishga harakat qilishyapti. Ularning maqomlari qayerda ekan?
müşrikler makamıda iken, ularına aynen müşrik demeyimiz, mesela mutezilelerine ham müşrik demeyemiz biz. Lekin ularının delilleri müşriklerinin mantığına suyengen delil. Şu joyda yana bir narsani aytaylik, birodarlar, bazı masalalar var. O'sha mezon buzilganligi, mafhum tushuncha buzilganligi uchun qo'yilayotgan hujjatlar noto'g'ri ishlatiladi. Masalan deylik, biz ilmiy suhbatlarni qilsak, masalan deylik, Yusuf Davronning Maturidiy va Ash'ariylarga nisbatan qilgan tuhmatlarini, yolg'on va kiziblarini ilmiy asosda ochib bersak, bizni haqorat qilishyapti. Haqorat avval bir barabar bo'lsa, o'sha haqorat qiladigan jamoa bor. 100 tadir, 50 tadir. U 50 tasini 5 tadan profili bo'lsa, 500 ta 250 ta bo'lib ketadi. Bular haqoratni 2 barobar oshirishyapti. İlmiy suhbatga yo'q, javob yo'q. İlmiy suhbatga uzr so'rash yo'q, xato nuqsonlarini bo'yinga olish yo'q. Haqorat kampaniyalarini uyushtirishyapti. Yusuf Davron birodarimizdan Alloh rozi bo'lsin, haqorat qilmanglar deyapti. Chunki bilyapti atrofida faqat haqorat qiluvchi johillar yig'ilib olganligini bilyapti. İlmiy bahsga o'zi chiqib insof bilan aytmayaptiki, Abror aka, xato qilibman, uzr. Mana bu birodarlarimizni hammasining haqorati uchun men uzr so'rayman deyish kerak edi. Kutyapmiz demayapti. Demasa o'zi biladi, desa o'ziga foyda. Shu joyda bir noto'g'ri tushuncha bor. Biz aytayapmizki, keyin Payg'ambar alayhissalotu vasallamni ham haqorat qilishardi. İlmiy vahiyga suyangan asosli gapga qarshi haqorat ishlatishardi. Desak, sen o'zingni payg'ambarga tenglama deyishyapti. Haqorat kampaniyasining qo'shtirnoq ichidagi shullerlari. Nima uchun bunaqa odamni fikrlarini chalg'itadigan gap ishlatishyapti? Aslida men o'zimni payg'ambarga tenglashligim mutlaqo noto'g'riligini hamma biladi. Payg'ambarga hech kim teng bo'la olmaydi. Bu gapni gapirayotganimda ham o'zimni payg'ambarga teng qilish uchun gapirgan bo'lmayman. Asli birodarlar shu joyda nima uchun buni payg'ambarni ham so'kishgan deganda nimani nimaga tashbih qilinyapti? Shuni bilib oling. Bu joyda payg'ambar alayhi salatu vasallamga nisbatan haqorat qilganlarni bugungi haqorat qilayotganlarga tenglayapmiz. O'zimizni payg'ambarga tenglayotganimiz yo'q. Noto'g'ri qiyos bilan aldab o'tib ketishmoqchi. İnsof bilan ayting, payg'ambar alayhi salatu vasallam qaysi jamoaga ilimsizlarcha o'zlari bilib bilmasdan turib hujum qilganlar? Hech kimga. Faqat ilmiy javob berganlar, muloyim o'rnida muloyim javob berganlar, keskin o'rinlarida keskin javob berganlar, jazo berish o'rinlarida qattiq jazo berganlar. O'ta mehribon, rahmatallil olamin bo'lishlari bilan birga Allohning jazosi xatlarida qattiq keskin turganlar. Bu zotga nisbatan bugunga qadar eng katta kampaniya nimadan iborat? Haqorat kampaniyalaridan iborat. Fransiyada Charlie Hebdo dargisi faqat payg'ambar alayhi salatu vasallamni karikatura qilish bilan kun ko'rdi. O'sha jamoat o'tirib olib Rasulullohni haqorat qilishga urdi. "Ey, haqorat qilma" desa, haqorat qilishga loyiq bu odam qilib haqorat qilishga urdi. Shunaqa vaziyatlarda biz ilmiy suhbatni gaplashyapmiz. Yusuf Davron bizni nimaga deyotganimizni tushunib turibdi. Atrofida uni shogirdiman deganlar ham tushunayotgani yo'q. Masalan, Abu Ja'far Madaniy ilm doirasidan ancha uzoq odam. Saudiyada, Madinada soqolni qo'yib, uzun ko'ynakni kiyib yursa ahli ilm bo'ldi degan emas, birodarlar. Bu joyda soqolga ham, uzun ko'ynakka ham tahqir gap emas bu. Ya'ni surat ilm hisoblanmaydi. Bilmaydi, tushunmaydi nima deyotganini, kimga erishayotganini bilmaydi. Unga aytyapmizki, xato aytayotgan gapinglar xato. Tuhmat, haqorat qilyapsizlar, haqorat qilgan odamlarni tarafini olyapsizlar desak, o'zingni payg'ambarga tenglama deyapti. Yo'q, biz payg'ambarga tenglamayapmiz. Payg'ambar alayhi salatu vasallamni haqorat qilganlarga sizlarni tenglayapmiz. Mana bu to'g'ri. Bu to'g'ri mezon. Bizki payg'ambarga teng bo'la olmasligimiz 100% bu. Qat'iy ilmi yaqin bu.
Biz sahabalarga teng bo'la olmaymiz, lekin safimiz payg'ambar alayhi salatu vasallam aytgan safdamiz biz. Sahabalar yurgan safdamiz. Payg'ambarlarni haqorat qilgan jamoalar bugun bizni haqorat qilyapti. Hazrati Umar radhiyallohu anhu ga pichoq urgan jamoalar bugun bizga pichoq urmoqchi bo'lyapti. Hazrati Ali radhiyallohu anhu ni kofirsan, xoyinsan, murtadsan deb o'ldirganlar jamoasi bugun bizga kofirsan, xoyinsan, murtadsan deb o'ldirmoqchi bo'lishyapti. Ha, ulamolarimizga suiqasd qilishyapti. Men ulamolar safidaman demayman. Ya'ni ulamolar saviyasidagi odamman demayman, lekin ulamolar tarafida turishlikni vazifam deb bilaman. Mushriklar nima dedi? Mushriklar biz Allohga Alloh xohlamaganda shirk keltirmasdik deyishdi. Alloh taolo ularni tanqid qilganda nima dedi? Malahum bidalika min ilmin. Ularning bu borada ilmlari yo'q edi. Alloh ilmsiz bo'lganligi uchun mushriklarni tanqid qilyapti. Siz bugun ilmni tanqid qilyapsiz. Qaysi safdasiz? Ya'ni meni kuzatib turgan trollarga gap bu. Trollarga, kuzatib turganlarga. Mana shu gaplarni kesib, shu gaplarni tepasidan yarmini, pastidan yarmini olib qo'yib, mana buning ahvoli deb tagida xihihi ha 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 qilib o'tirganlar. Qaysi safda? Rasulullohning saflaridami? Aniq-ku payg'ambar alayhi salatu vasallamni ustidan kulgan, sahobalarning ustidan kulgan, ularni murtadga, kofirga chiqargan jamoalarning ishi-ku bu. Ya'ni biz bu masalada o'zimizni, shaxsiyatimizni emas, saflarni aytyapmiz. Demak, Jabriylar, Mu'tazilalar o'zlarining noto'g'ri, fosit, buzuq tushunchalariga yuqoridagi oyatlarni dalil qilishar ekan. Alloh taolo nima dedi? Inhum illa yahrusun. Ular faqat gumonga ergashadi. Yolg'on aytishyapti, vahmga ergashadi ular. Faqat zammahumullohu ta'ala haythu ja'alu shirka ka'inan minhum bima'shiatillahi va kadhalika zamma iblis haythu adafa al-ighwa ila Alloh ta'ala. Alloh subhanahu va taolo mushriklarni mazammat qildi, yomonladi. Nima bilan? Ularning ilmi yo'q. Ular gumonga ergashyapti deganda tanqid bu ularga. Mushriklarni yomonladi. Nima uchun? Chunki mushriklar o'zlarining shirk keltirish amallarini, buzuq, haqorat, fisq ishlarini Allohning mashiatiga, Allohning irodasiga taalluqli deb da'vo qilishdi. Xuddi shuningdek iblisni ham Alloh subhanahu va taolo mazammat qilgan. Iblis, shayton alayhi lana ham o'zining adashganligini, ig'voga tushganligini o'zini Allohga nisbat bergan. O'zim adashdim demagan, sen meni adashtirding degan. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Robbi bima ag'vaytani la uzayyinanna lahum fil ardi. Shayton, shayton bo'lgandan keyin aytdiki, Robbim dedi. Rob deb Allohni tan oldi. Shaytonning shayton bo'lishligi Allohni tanimaganligidan emas. Shayton Allohni Rob deb bilardi. Parvardigori edi uni, tanirdi, Alloh taoloni bilardi. Va aytdiki, bima ag'vaytani. Meni ig'voga solganing uchun dedi, meni ig'voga, meni adashtirganliging sababli dedi, men yer yuzida ya'ni zinatli qilib ko'rsataman. Ya'ni bandalarni adashtirishligiga qasd qildi. Mana shu o'rinda mushriklar o'zlarining shirklarini Allohning mashiatiga bog'lashdi. Alloh xohladi shirk keltirdik deyishdi. Shayton o'zini ig'voga tushganini, o'zining fasodini Alloh meni adashtirdi, Robbim sen meni adashtirding deb hujjat qilishdi. Va mana shu bilan ular Allohning mashiatida, Allohning xohishida uning rizosi bor, Allohning xohishida uning muhabbati bor deb da'vo qilishdi. Aytishdiki, "Law kariha zalika wa sakhata lama sha'a." Agar Alloh taolo shirk keltirishlikni yomon ko'rganda edi, shirk keltirishlikni
g'azab qilmaganda edi, qilganda edi, ulardan buni sodir bo'lishligini xohlamas edi. Ya'ni mushriklar umuman yer yuzida bo'lmas edi. Demak, ular shirk keltiryaptimi? Allohning irodasi bilan bo'lyapti. Bu jabariylarning tushunchasi. Demak, ular kufrga ketdimi? Alloh uni xohladi. Demak, shayton ig'voga tushdimi? Alloh uni ig'voga tushirdi. Mana aytib turibdi-ku oyatda deyishdi. Lekin Alloh taolo oyatni davomida bularning bu e'tiqodini rad qildi. Walau sha'a robbuka la'amana man fil ardi kulluhum jami'a. Agar Alloh taolo xohlaganda edi, Robbingiz xohlaganda edi, yer yuzida barchalari iymon keltirgan bo'lardi. Walakin ixtalafu. Alloh taolo o'zi aytib turibdi. Lekin ular iymon keltirgani yo'q. Yuqoridagi boshqa oyat, keyingi oyatda Baqara surasida boshqa oyatda Alloh taolo aytadiki, "Walakin ixtalafu." Odamlar ixtilof qildilar. Nimaga? Fa minhum man amana va minhum man kafar. Ulardan iymon keltirganlari bo'ldi, ulardan kufr keltirganlari bo'ldi. Walau sha Allohu maqtatalu walakinallohu yaf'alu ma yurid. Lekin Alloh xohlamaganda edi ular o'ldira olmas edilar. Lekin Alloh xohlaganini qiladi. Bu to'g'risida salaf va xalaf ulamolari ittifoq qilgan bir qancha sahih hadislar ham kelgan. Allohning xohishi bo'ladi. Alloh xohlasa bo'ladi. Alloh xohlamasa bo'lmaydi. Ya'ni masha Allohu kan va ma lam yasha lam yakun, bu salaf va xalaf ittifoq qilgan sahihligi muttafaqun alayh bo'lgan asar bu. Allohning xohishi bo'ladi, xohlamasa bo'lmaydi. Go'zal bir she'r ham aytishgan ekan. Fama shi'tukan, fama shi'takana va in lam asha va ma shi'tu in lam tasha lam yakun. Nimani xohlasang u bo'ladi, garchi men uni xohlamasam ham. Lekin nimani xohlasam, agar sen xohlamasang bo'lmaydi degan she'rni keltirgan ekanlar. Endi mana shu o'rinda o'sha mu'tazilalarning mashiat to'g'risidagi, ya'ni men xohlayman, xohlaganim bo'ladi degan Allohning oyatlarini o'zlarini buzuq tushunchalariga dalil keltirganlarga raddiya sifatida aytamiz. Alloh taolo ularning bu e'tiqodini inkor qildi. Mana bu oyatlar bilan. Mana shu o'rinda mu'tazilalar aql bilan dalil keltirib, o'sha aqllariga oyatlarni misol keltirishgan edi. Biz ham ularning aqllari buzuq ekanligini isbotlab, orqasidan oyatlarni keltiryapmiz. Aytyapmizki, sen bu gapni gapiryapsan, Alloh taoloning irodasisiz bo'lmaydi to'g'ri, lekin seni qilgan maqsading, seni qilgan harakatingni yaratib beryapti Alloh taolo. Chunki oyatlar, hadislar bunga ishora qilib turibdi, deymiz. Alloh taoloning payg'ambarlar yuborishligi, kitoblar nozil qilishligi va buyruqlar buyurishligi, to'g'ri yurgin, namoz o'qigin, haromdan saqlangin, zino qilmagin kabi buyruq va qaytariqlarni jo'natishligi bandada ixtiyor sifati borligiga dalolat qiladi. Va Allohning buyrug'i, ma'siyatlari, Allohning buyrug'i va qaytariqlari bo'la turib inson shirk keltirsa, shirk keltirma deb turibdi Alloh taolo. Odam o'ldirma deb turibdi, odam o'ldiryapti bir jinoyatchi. Bularning bu harakatlari Allohning buyrug'i va qaytariqlariga qarshi yurish bu. Allohning buyruq va qaytariqlariga qarshi yurgan odamni faoliyatlarini Alloh taolo yaratib beraveradi-yu, lekin buyrug'iga qarshi yurgani uchun, qaytarig'ini qilgani uchun uni albatta hisobini qiladi. Buni, ya'ni yuqoridagi jabriy va mu'tazilalarga raddiya sifatida tushunishimiz kerak. Asosan zindiqlar, zindiq degani kofirlarni ham kofiri. O'ta qattiq kofirlar yoki jahil ateistlar, dahriylar ularga
din shariat to'g'risida gapirsangiz, peshonamizda nima yozilgan bo'lsa, o'sha bo'ladimi? Ha, demak men peshonamdagini qilyapman degan javob beradi. Xuddi yuqoridagi gap bularning hujjatlari. Johil, jaholat, ilmsizlarcha o'zlarining aqidalariga, ya'ni hujjat qilib olganlariga dalil. Hazrati Umar radhiyallohu anhu davrlarida bir o'g'ri qo'lga tushdi. U ham xuddi shu qadarni hujjat qildi. Ey Umar dedi. O'g'irlik qilishim qadarimda bormidi dedi. Ha, bor edi. Ha, qadarda bor narsa bilan meni nimaga jazolaysan dedi. Qadarimda bor ekan-ku, men o'g'ri ekanman, qadarimda bor dedi. Deganda Hazrat Umar qo'lini kes buni dedi. Qars qo'lini kesishdi. Keyin aytdiki, endi kechirasan, uzr, qo'lingni kesisham qadarda bor ekan dedi. Ya'ni uni aqidasini to'g'rilab qo'ydi. Qo'lini kesdi lekin. Aqidasini to'g'rilab qo'ydi. Qilgan jinoyatingizni qadarga ilova qilib, o'zingiz jinoyatga qo'l urganingizni oqila olmaysiz. Ha, o'sha jinoyatingizga jazo ham qadarda bo'ladi. Qadarda jinoyatni o'zi bo'lib, keyin qo'yib qo'yilmaydi. Qadardagi jinoyatni qilsangiz, unga jazo ham bor qadarda. Alloh taolo jazolayman ham deb qo'ydi. Va bunga Alloh subhanahu va taoloning quyidagi oyati dalil bo'ladi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Birodarlar, Maturidiylar dalil keltirarkan Qur'on sunnatdan Allohning mashiati, qazo va qadarini isbotlovchi oyatlarni keltirarkan Maturidiylar. Dalil deb bilarkan Maturidiylar. Yusuf Davron birodarimiz aytgandek, kitob va sunnatni mutlaqo dalil sifatida ko'rmaydi deganlari tuhmat ekan. Mana dalil keltiryaptilar. Ya'ni qazo va qadarda bir inson jinoyatga qo'l ursa, uning jazosini ham aniq ekanligini Alloh taolo Qur'onda aytdi. A'udhu billahi minash shaytonir rojim. Kazalika kazzabal ladina min qablihim hatta zaqu ba'sana. Qul hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana. In tattabi'una illa adh-dhanna wa in antum illa takhrusun. Qarang ajoyibligini bu oyatni. Bugun ilmga qarshi chiqayotganlarning o'ta xatarli o'rinda ekanlarini ta'kidlab tilimizdan tuk chiqdi birodarlar. Buni to'g'ri qabul qilganlar uzr ma'zurlarini aytib, ilmga harakat qilib, bir necha odamlar o'zimga shaxsan kelib, yoqalashaman qilib, o'zicha bilmagan, tushunmagan narsasini bahslashaman deb kelib, hozir o'tirib kitob o'qiyapti. Ulamolar ahli ilmlarni oldida. İnşallah ulardan gelecekte yaxşı dinge hizmet kıladigan ulamalar çıkışlığını ümit kılamız, dua kılamız. Lekin ilimsizlik ve ilimsiz bolatırıp ilimge karşı yürüşlik insanlı dünyasını hem ahiretini hem küydürü varadı. Allah asrasın. Allah Ta'ala uşa cahil, müşrik, şirk keltirgenim uçun Allah hakladı, Allah haklagenim uçun şirk keltirdim deydigenlerge raddiye sıfatta ularını mazammat qilyapti. Xuddi shuningdek, kazzaballadina min qablihim, bu ummatdan oldingilar ham yolg'on gapirishgan edi. Hatta zaqu ba'sana, hatto bizning azobimizni totib ko'rgungacha yolg'on gapirib kelishgan edi. Yolg'on gapirib, Allohga qadarni nisbat qilib keltirgan shirkini Alloh xohladi deb, zino qilib yuribdi, Allohning xohishi shu deb, o'g'irlik qilyapti, Allohning xohishida bu deb o'zining jinoyatini Allohga nisbat berib yurganlar, hatto bizning azobimizni totguncha shu gapni gapirishdi. Tavba qilmaganlari haqida. Qul, payg'ambar alayhi salatu vasallam bu buyruqni olyaptilar. Qur'oni Karimda qayerda qul kalimasi kelsa, undan keyingi gaplar payg'ambarimizning qarshisidagi mushriklar bilan bo'lgan mujodala asosiysi. Ularga raddiya, ilmiy asos, aqliy mujodala yoki shunga o'xshagan narsalarni o'z ichiga oladi aksarlari. Ba'zan musulmonlarga fiqh, aqida masalasida buyurgan bor, lekin bunday oyatlarda mushriklarga ilmiy raddiya bor. Ayting Muhammad alayhissalom, qul hal indakum min ilmin fatukhrijuhu lana. Sizlarda ilm bormi aytayotgan gapingizlarga? Uni menga bizga chiqarib bersanglar, menga chiqarib beringlar chiqadi.
Biz nima deyapmiz shu kungacha? Kelinglar, ilmiylar bormi? Bu yerda bu joyda ilmdan maqtanish degan gap yo'q. Alloh buyuryapti payg'ambarimizga. Ayting o'sha ahli sunna val jamoaga İslam ummetinin akidesine karşı bulgan müşrikler, mulhitler, zanadikalar ve ahli sünne vel cemaage karşı bulgan mutezileler, haşaviler, kerramiyeler, cebriler. Aytin ularga. Allah Teala büyürü yaptı aytin. İlim var mı sizlerde? Aytiyetken davayilerge ilim var mı? Biz üçün çıkarınlar çıkan ilim ne? İn tettebi'une illa zann. Ular faqat va faqat gumonga ergashishadi. Ana bu joyda ham xasr bor birodarlar. Demak, ahli sunna val jamoaga qarshi ularning matnlarini bir qismini o'qib olib, undan noto'g'ri narsani tarjima qilib, Maturidiy, Ash'ariylar adashgan deyatganlar inhum illa yahrusun. In tattabi'una illa zann. Ular gumonga ergashyapti. O'zlari tushunib olgan gapga ergashyapti. İlim var mı sizlerde? Ne demek bir kere sizlerde? Ne kaçıyor sizler? Çıkarıyorlar, geliyorlar. Bille okuyuluk sizler okuyan metinlerini birge okuyuluk. Kayırda ne mene teşebbüt yapsınlar? Kayırda ne mene ilave kılıyapsınlar? Kaysı metinini ne mene tercüme kılıyapsınlar? Kaysı cihada kandayı hıyanat kılıyapsınlar? Kureylik. Adaletli busun. Müşriklerge nispeten aytılıyapti bu. Lekin müşriklerinin üslubiyyetige nispeten. Yani bu joyda bazı adamlar özüce yani bundan mavzu çıkar olmasın. Müşriklerge nazil bo'lgan oyatni musulmonlarga işletedi degan. Bu joyda müşriklerini şirkini haqida gap ketmayapti. Müşrikler özü şirk keltirgan narsasini fikri manada dalil kılıp olgan mantiqiga karşı gap bo'lyapti. Bu mantiq bugungi kunda ahli bid'atlarga ham tegishli. Ortada fark var yani. Biz aytayotgan gapimizni isbotlar bera olmasak, xato aytsak bo'ynimizga olamiz. Lekin to'g'ri gap bu joyda mantiqlar mujodalasi. Mushriklarning ilmsizlarcha mantiqi bilan bugungi kunda ahli sunnani adashganga chiqarayotganlarning mantiqini uslubi bir. Avval ko'p aytganman shuni. Dahriylarning uslubi, besunnatlarning uslubi, mazhab inkorchilarining uslubi, soxta salafiylar, hashaviylarning uslublari bir xil, e'tiqodlari turlicha bo'lsa-da. Mana bu uslubni Alloh taolo mana bu joyda oshkor qilyapti. In tattabi'una illa zann. Ular faqat gumonga ergashishadi. Inhum illa takhrusun. Ular faqat yolg'on gapirishadi. Gumonga ergashishadi, vahmga ergashishadi. والحاصل أن قولهم كلمة حق أريد بها الباطل. To'g'ri gap shu. Masalan, Mu'tazila, Jabriylar, mushriklarning gaplarida to'g'ri jihat ham bor o'z bir ma'noda. O'shaning uchun odamlar unga ergashadi. Mutlaqo botil ekanligi zohir ko'rinib turgan bo'lganda edi, hech kim ergashmasdi. Qandaydir jihati bor. O'sha jihat odamlarni jalb qiladi. Qalbida botilga moyil bo'lgan odamlar o'sha botil tushunchalardagi ko'rinib turgan sariq yaltiroq narsaga ergashadi. Hosil gap shu. Kalimatu haqqin urida biha al-batil. Botil iroda qilingan gap bu. To'g'ri, Allohning xohlagani bo'ladi aslida. To'g'ri, Alloh xohlamasa u ishni qila olmaydi. Ya'ni Alloh xohlagani uchun u narsani qilyapti ular. Lekin Allohning xohishi ularning xohishini yaratib berishlikka ko'ra bo'lyapti. Ya'ni bir inson nimanidir xohlayapti, Alloh uni yaratib beryapti. Ular Allohning xohishi mutlaq g'olibligi degan gap bilan bizni aldamoqchi bo'lyapti. Wa amma qawlu iblis robbi bima aghwaytani fa innama zamma ala ihtijajihi bil qadari li'tirafihi bil qadari wa ithbatihi lahu. Endi iblisni robbi bima aghwaytani degan gapi. Robbim, sen meni ig'voga solib adashtirganing sababli deyapti. Buni Alloh taolo mazammat qildi. Nima deb mazammat qildi? Qadarda meni adashtirgansan-ku o'zing deb qadarga hujjat qildi. To'g'rimi?
kadarga hujjat qildi. Qadarda bor ekanki, adashtirding meni Allohim deyapti. Robbim deyapti shayton. To'g'rimi? To'g'ri. Qadarni e'tirof qilaroq aytayapti uni. Va uni isbot qilyapti, qadarda bor-ku bu deyapti. Va li hada qalu innahu a'rafa billahi min al-mu'tazili li mutobaqati qawlihi subhanahu va ta'ala. Mana bu gapi bilan aslida shayton mu'tazilalardan ko'ra biroz to'g'riroq edi, ilmliroq edi. Mana shu o'rinda shayton ilmli bo'lgan-ku deydi. Ha, mu'tazilalardan ilmli bo'lgan. Shayton ilmliroq bo'lgan-ku? Ha, hashaviylardan shayton ilmliroq. Lekin ahli sunnadan ilmli emas. Nimaga? Shayton meni ag'voytani dedi. Ya'ni meni adashtirding dedi. Qadarga qadarda bor shu narsa dedi. Ya'ni meni dedi san adashtirganing uchun adashtim dedi. Bu gapi mu'tazilalarning gapidan ko'ra to'g'riroq. To'g'ri gapdan botil iroda qilindi dedi-ku. Mu'tazilalar nima degan edi? Kofirni Alloh taolo adashtirmagan, o'zi adashadi u. Mu'minni Alloh taolo hidoyat qilmagan, o'zi topib olgan yo'lni deydi. Shayton nima dedi? Robbi bima ag'voytani, sen meni adashtirding dedi. Bu ma'noda bu shaytonning bu gapi mu'tazilaningidan ko'ra matnga, dalilga yaqinroq. Nimaga? Alloh taolo Qur'oni Karimda aytadiki, a'udhu billahi minash shaytonir rojim. Yudillullohu man yasha. Ya'ni Alloh subhanahu va taolo Qur'oni Karimda xohlaganimni hidoyat qilaman degan. Xohlaganini hidoyat qiladi. Allohning hidoyati adlan minhu, adolat yuzasidan. Va yahdi man yasha faddan. Alloh taolo hidoyat qiladi xohlaganini o'zini fazilati bilan. Alloh taolo aytadiki, "Va man yahdillahu fa huval muhtad." Kimni Alloh hidoyatga solsa, u hidoyatdadir. Boshqa bir oyatda aytadi Alloh taolo, "Va man yudlilillahu fa ma lahu min had." Kimni Alloh adashtirsa, uni hidoyat qiluvchisi yo'q. Deydi. Mana bu bugungi suhbatimizni kelgan nuqtamiz. Birodarlar, suhbat biroz ilmiyroq, lekin baribir davom ettirib qo'yishimiz kerak. Suhbatlarni eshitib, raddiyalarni solishtirib, ilmiy asoslarni bir-biriga muqoyasa qila bu suhbatlarni eshitib borsak, inshaalloh yengillashadi va biz ilmiy mujodalada maydonda yolg'iz yagona jamoa ekanligimizni esdan chiqarmanglar. Ahli sunnaning ishi qiyin. Nimaga? Chunki u barcha botil toifalarga qarshi turadi. Lekin botil toifalarning ishi ham qiyin. Nimaga? Ular ahli sunnaga qarshi turadi. Mana bu narsani yaxshi o'rganib bilib olishimiz kerak. Ahli sunnani Maturidiy va Ash'ariy rahimahumallohlarning qilgan mujodala bahslarini o'qib o'rgansangiz, bularning haqqiga rahmat aytishlik qarzimiz ekanligini tushunasiz. Islomning haq sof tushunchasini bizga qadar yetkazgan bu ulamolarga tosh otayotganlardan ko'ra insofsizlar yo'q. Yegan tuziga tupriyotgan odamlar, tuzlig'iga nonko'rlik qilayotgan odamlar bular. Aqidamiz, e'tiqodimizni bugunga qadar mu'tazilalarning hujumidan, jabriylarning xiyonatidan, karromiyalarning har turli dastlaridan, botiniy toifalarning har turli ig'volaridan himoya qilgan shu zotlar hisoblanadi. Bugun shu zotlarni mu'tazilalarga tenglayotgan, mana shu zotlarning qilayotgan ishlarini qilib o'tib ketgan ishlarini noto'g'ri talqin qilib ularni adashganga chiqarayotganlar eng katta islom ummatiga ichdan turib xiyonat qilayotganlar. Tavba qilishsin. Tavba fursati borligida Alloh subhanahu va taolo tavbalarni qabul qiluvchi zotdir. Subhanakallohumma va bihamdik, nashhadu an la ilaha illa anta va nastag'firuk va natubu ilayk va akhiru da'wana anil hamdulillahi robbil alamin. Assalomu alaykum va rahmatullohi taala va barakatuh. ما رددت يا رب العباد وانتشت روحي.